Shohimardon soylari, Shohimardon soylari, sollanib boqadi, sollanib boqadi. Tog'a, ikki to'xtab qo'yay. Mana shu egami? Ha, tog'a. Nechi pul bo'ldi, tog'a? 5000 so'm. Mana, tog'a. 5 qaytishim kerak senga. Ha, tog'a. Hozir. Ma, 5000 сдача ga. Hop, buni nima qilaman? Pulim qaytarib bermaysizmi? Uni iloji yo'q, pulingni bor, shu bolam. Ha, qildim. Mana keldik, bolam. Tog'a, qancha bo'ldi? 8000 bo'ldi. 10 000 bor. Unda 2000 qaytish kerak senga? Ha. Hozir. Ma, bolam. Tog'a, buni nima qilaman buni? G'ishtni o'rniga qo'yasan, uyini ko'tarasan. Hayvon, chaynaysan mana qilib buni. Жвачка, bor, tushib ber. Tog'a, buni ichida bitta kam u. Nima deyapsan qudrani? Tog'a, buni ichida bitta kam u. Hayvon, yo'l kira 8000 bo'ldi, to'g'rimi? Sen menga 10 000 berding, senga 2000 qaytishim kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Kangod ichida 5 dona bo'ladi. Bittasini olib qolib 4 ta berdim. Menda kangod 5 so'mdan. Senga 2000 qaytdimi shunda? Ha. Tilog'ini ko'zingiz ko'ring, onangni men ko'r. Hosh tog'a, kelib qoldik, o'ngroq qolib to'xtab qo'yasiz. O'ngroq? Aha. Bo'ldi, bolam. Nechi pul bo'ldi, Hosh tog'a? 9500 bo'ldi. Mana, tog'a, 10 000, qaytib kerak emas. Bizlar kerak emas. Yo'q. To'xta, bolam. Ha. Menga birovning haqqi kerak emas, eshitdingmi? 5 so'm nima bersam? To'xtab tur. Ma. Ma, 5 so'mga bor. Menga birovning haqqi kerak emas. Qilardi. Bana bana.